Hamaya salom do'stlar. Bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videoda sizlarga ajoyib bir loyiha haqida o'rgataman. Bu loyiha orqali sizlar bemalol profillarda, fravanda turishni o'rganamiz. Buning uchun do'stlar, bitta yonga bosamiz. Astrojeniyadan bitta fravan akkaunt topib olamiz, seritingdan. Shu yerda boshqa kiyimlarda kiymoqchi bo'lsangizlar ham sizlarga bo'ladi. Fravan kelinglar, mashina o'zimiz chiqib olamiz. Bitta ustiga bosganimizdan so'ng profilni ko'rishingizlar mumkin, dahshat. Shuni endi o'zimiz chiqib olamiz. Dasturiga yotamiz va bitta solishtiramiz va qaranglar, bu yerdan internetingizni o'chirishingiz kerak. Mana sinkertamizni yotamiz. Bir yutqizildi. Ikkisi bosib qaranglar. Chiqib olamiz va qarabsizlarki, mana fravan turgan bo'ladi. Va bitta yana tezlikda sinkertan ikkiga tushib qo'yamiz. Bo'lmasa mana bo'lib atmayim qoladi. Va mana fravan turibdi do'stlar, mana ko'rishingizlar mumkin. Mushukchasi ham bor, fravan ham bor. Shuni bemalol videoga olib, ko'pchilikni hayron qoldirsalar bo'ladi do'stlar. Agar bu joydan chiqib ketadigan bo'lsalaring, bu narsa o'xshamay qoladi. Mana misol shuni chiqib yana qaytib kirsalaring, fravan yo'qolib qoladi. Shuning uchun do'stlar, bitta kirganlaringda xuddi shu bagni qilganlaringdan so'ng sraz chiqib ketishingiz kerak bo'ladi do'stlar. Video sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, videoga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Doim sog' salomat bo'linglar.